Pechatlar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tillo bor edi, Tailandga ketyapsizmi? Tailandga? Tillo bor edi, olib oling. Maniki deysiz yo'l. Olib ketarkanmi? Yo'q. O'shani gaplashyapman, qo'yib yuborib tur. Aka, bunaqa ishlarga aralashtirmanglar meni, iltimos. Yo'q. Aralash qilmang, uka. Tillo bor, olib oling. Aka, biz birinchi marta uchishimiz, zo'rg'a yig'ib terganimga dam olgani ketyapman. Olib ketarkanmi? Ha, o'shani gaplashib olay, qo'yib yuborib tur. Uka, birinchi martami, 10-martami tillo bor deyapman. San nechinchi reysga tushishingni so'ramayapman, olib ol. Qarzga botib ketyapti, aka, o'zi qamalib olib ketib. E, nima bo'ldi? Ha, o'shani gap. Menga qara, tishingni og'ini ko'rsatma, tillo bor, olib ol deyapman. Qalay tushunding? Gap so'z tegmaydimi? Yo'q. Olib olishadimi? Ha, O'zlari? Olib olishadi o'zlari. Tushundingmi? Ha, bo'ldi. Aka. Olib ketdimi? Ha, bo'ldi, mana olib ketmoqchi. Ha, bo'ldi. Tillo. Kelur, tog'ing olib ketadi. Kel, kelur. Ha? Tillo. Aka, bu odam ekan-ku, menga tillo dedingiz siz. Tillo, ismi Tillo, pasportda ham Tillo yozilgan. Men o'qi. Yo'qolmasin pasportni, mehmonxonagacha kuzatib qo'y, ha? Bu qanaqaga ketaman, bilet olish kerak, bu hali bu срочный ga. Olib ketasan. Bilmayman-ku. Olib ketmayman deyaptimi? Yo'q, olib ketadi. Olib ketasan, ha? Ha, olib ketasan? Qarib qo'yavering. Tillolarga to'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi?